Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Barakot us kanalida sizlar, sizlar bilan esa har doimgidek tilab oldi. Do'stlar, bugungi videorolikimiz ko'rib turganlaringizda Tbilisi biznes haqida bo'ladi. Kanalimiz kuzatuvchilari bilishadi, bu Tbilisi o'zimniki, bir sotingdan iborat. Bodring ekkanman mana. Bodringlar 20 kuncha bo'ldi, uzib sotishdi, daromadga kirdi, xudo xolasa. 1,5 oyla oldim, ekdim. 1,5 oyla oshiqroq vaqt bo'ldi. Ekiyordum. Şu haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman deb va'da beruvdim. Va'daga muvofiq mana xudo xolasa bu ikkinchi video, hisob-kitob videosi keyin bo'ladi. Endi bu videoda xudo xolasa parvarish haqida ozroq, bunga solinadigan o'g'itlar haqida ozroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Qani unda biz videoroligimizni boshladik. Aziz obunachilarimiz, mana o'zim bilgancha bir ma'lumot beradigan bo'lsam, bu tbilisimizga oldim mana ko'rsatganimda kapenni tizimi yo'q edi, adashmasam. Kapenni tizimi qilindi. Bu 200 litrli bochka. Bir sotiy joyga 200 litrli bochka qilingan. Endi tavsiya berishlaricha o'rtacha bir 500 litrli qo'ying deb shuni aytishdi. Endi mablag'ga qarab bag'i 200 litrli qo'ydim. 2 marta to'ldirib sug'aryapman. Xudo xolasa bu narsa muammo tug'dirgan yo'q hali. Bu 200 litrli bochka menga muammo tug'dirgan yo'q. Shu grantdan to'ldiraman mana kelgan shlangga, grantdan to'ldiraman. Nay sug'araman. Keyingi naqalariga, bosqichlariga keladigan bo'lsak, buni ekilgandan keyin 2 marta chopdik buni. 2 marta pastini chopib, chopishdan maqsad endi misol bilganlar uchun emas, bu narsa bilmaganlar uchun. Buni mundaqa tevaroq joyigacha ko'milinsa, tomir otar ekan, albatta bu tomiri baquvvatroq bo'lar ekan. Hosildorlik oshadi shunda. Hosildorlik kuchayar ekan. Keyingi aytadigan narsam bizi mana bodringni mana bu pastida bodring charadi, olib tashlash kerak ekan. Bular men olib tashlaganimdan keyin chiqargan bodringni, ammo bular bu pastida baylari shunga o'xshash joylarini olib tashlash kerak ekan. Deb bodring ham shu tinib tinchimagan narsa bo'lar ekan, ochig'ini aytsam. Siz olib tashlaverar ekan, suv chiqaraverar ekan. Darhol parvarishda turish kerak ekan bu narsa. Mana bodringlarimiz. Buni sortiga keladigan bo'lsak, sorti Espidano sorti, o'sha Oltiariqdan olib kelganmi? Maqtab berishgan, lekin maqtashgancha bor ekan. Serhosil, o'zi ham mazasi ham yaxshi. Bu razmeriga keladigan bo'lsa, razmeri ham oshiqcha katta bo'lib ketmaydi buni. Mazaliligi ham yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, endi yana nimasini aytadigan bo'lsam, bunga o'g'itlar solganman. O'g'itlar xudo xolasa mana shu video rolikka joylab ketaman. U o'g'itlarni nazivaniyasi nomer bilan, sifr bilan ekan atalishi. Sifr bilan ekan, shu sifrlarni yozib ketaman. Shu sifrlarni kerak bo'lsa aytsalaring, nimaga? O'sha betapdagi deydimi, o'g'it sotadigan tanish bilish nimalarga aytsalaring. Berishadi xudo xolasa. Yana nimasini aytadigan bo'lsam, u pastlarda baylarini olib tashlash kerak ekan, u meva qilib bo'lgan joyda baylarini, barglarini olib tashlanar ekan, shu bodringga nagruzka bo'lmasligi uchun. Bodring tevasida mana bu bodringlar yaxshi yetilishi uchun u narsani olib tashlanar ekan. Endi bu barglarini sarg'ayishiga keladigan bo'lsa, buni menga aytishdi. Tevada parlangan suvda qaytib tushib tomchilashi buni barglarni sarg'aytiradi, tushunadi işte. Endi unga hali aniqlik kiritilganim yo'q. Endi bugundan kirishganman unga, xudo xolasa aniqlik kiritishga harakat qilyapman. Aniqlik kiritsamki, forsiyalarni ochib beryapman, parlanmaydi, tevadan suv tommaydi. Shunda effektini ko'rishga harakat qilaman. Hop deganimizda endi mana bodringni hosildorlik darajasiga keladigan bo'lsak, birinchi bir haftalikda bor yana 2 kilodan
3 kilo dan uzilgan bo'lsa, keyingi uji 1 haftalikda 10 kiloga yetdi. Hozir mana misol kecha masjiddan 40 kiloda yonib keldi. Bodring terib sotganman. Endi u 2 kun, 3 kunda nima qilinadi? Kunligi bas, 2 kun, 3 kunda hosil yig'ilinadi. Endi hozir havo ham yaxshi bo'lib qoldi. Shuning uchun hosildorlik oshar ekan, havo issiq bo'lib nima bo'lganda. Hop, mana azizlar. Men keyin aytib o'tadigan bo'lsam, bunga hali dori sepganim yo'q. Mana bu qo'ng'izni ham birinchi marta ko'rib turibman. Nima ekanligini bilmayman ochig'i. Endi bir ma'lumot olamiz. Hasharatga, shira, sho'rga hali ochig'ini aytsam, dori sepishga majbur bo'lganim yo'q. Menimcha hali holati yaxshi. Endi o'zimni nimamda ziklayatimda deydimi? Holati yaxshi, yomon emas. Agar shu holatini ko'rib turib birorta tavsiya beradigan obunachilarimiz bo'lsa, marhamat yozib ma'lumot berishsa, bizga ham qolaversa, o'zimiz obunachilarga ham, shu kommentariyani o'qiyotganlarga ham ancha-muncha foydasi tekkan bo'ladi, xudo xolasa. Video roligimizni shu joyda yakunlaymiz. Qo'limizdan kelgancha aytib o'tdik ma'lumotlarini, qop ketgan joylarini keyingi video roliklarda xudo xolasa taqdim etishga harakat qilamiz, aytib o'tishga. Videoyimiz yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Keyin videoyimiz ma'qul kelgan bo'lsa, tanish bilishlaringizga, shu sohada ishlaydiganlarga podelitsa qilib bersanglar, ularga ham bizga ham xudo xolasa foydasi tegadi degan umiddaman. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar. Omon bo'linglar.